Qo'zichalardan so'raganlar uchun mana qo'zichalardan ham ko'rsatamiz. Akajonim, qanday, zo'rmi? Bu uchovi 12 million 300 qoldi. 12 million 300. 12 million 300 ga buchi? 7. So'radim aka bozor. Nega aka? G'uzordikimi? Mana ko'rsalar bo'ladi, G'uzordiki ekan. 10 million do'stlar, mana zotlikka olaman degan obunachilar bo'lsa. Bozor necha pul qildi aka? Necha pul oldingiz aka? Ha. Assalomu alaykum hammaga, kanalimga xush kelibsizlar. Sizlar bilan men doimgidek Qanishir. Bugun 8-mart, hafta kuniga yakshanba. Qashqadaryo viloyati Qarshi Karvon mol bozoriga kelganmiz do'stlar. Xo'p, videolarimizni o'tkazmasdan oxirigacha ko'rishlarini tavsiya qilib qolamiz. Video boshidan like, kommentariy kutamiz do'stlar. Xo'p, videomiz ikkita qismdan iborat bo'ladi. Birinchi qismda mayda mol narxlari, ikkinchi qismda ona bola sigir g'unojin narxlaridan ham bo'ladi do'stlar. Videoni uzmasdan birin-ketin olib ketaveramiz do'stlar. Assalomu alaykum har biri. Yaxshimisiz? Qancha ekan aka bular? 8 million. 8 milliondan. Ha, tushunmayman. 8 milliondan. Qarshinikimi aka? Qarshiniki. Bozor necha pul qilyapti aka? Bermadingiz ha? Yo'q. 14,5 ga berilmagan do'stlar mana. Ikkita. Ega akalar. Bo'ladi. Assalomu alaykum. Tog'a yaxshimisiz? Qancha ekan tog'a? 5,5. 5,5 million. Bozor necha pul qildi? 48, 49. Ha? 48, 49. 48 49 bermadingiz ha? 48 49 ga berilmagan. Olindimi aka bu? Ha, 38. 38 3 bilan 8. Zo'r narx olinibdi do'stlar. Olindimi tog'a? Necha pulga olindi? 7 million 600. 7 million ikkalasimi? Bizdan olinibdi do'stlar. Sotildimi aka bu ham? Olindi. Necha pulga? 4 million 100. 4 million 100 ga do'stlar mana. 4 million 100 ga olinibdi. Bu yerda katta-katta qo'chqorlar ham bor. Ko'rsatib o'taveramiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qancha ekan aka bular? Buni 5,5 qilyapti, bermayapmiz. Necha pul deyapsiz? 6 million deyapmiz. 6 million deyapsiz. Unisichi? Bunisi? Bunisi 5,5 8. 4 million 8. 4 million 8 ga bermadingiz. U 5,5. Bu 5,5 ga berilmayapti mana. Qayerdiki? Qarshinikimi? Beshkendiki. Beshkendiki ekan do'stlar. Assalomu alaykum. Aka zo'rmisiz? Charchamayapsizmi? Qancha ekan aka? 4 million 100 oladi. 4 million 100 ga oldingizmi? Zo'r narx qo'yibdi aka lekin. 4 million 100 mingga olinibdi bu. Sizlar? Ha, to'g'ringga bak. Assalomu alaykum aka, zo'rmisiz? Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Necha pul ekan aka qo'chqor? Qo'chqorlarni 6dan deyamiz aka. 6 milliondan deyapsiz. Bozor necha pul qilyapti? Bozor 5 million qilyapti. Bermayapsiz. Yo'q, yo'q. 5 dan oshsa ketadi bular. Ha, ozgina oshsa ketadi. Qayerdiki aka? Bu ham Qarshi, To'qmoqniki. To'qmang'itniki, Yerqo'rg'on tarafda, ha, Qarshiniki. Shunaqa. Assalomu alaykum. Aka zo'rmisiz? Charchamayapsiz? Rahmat. Savdosini bersin aka. Assalomu alaykum. Tog'a yaxshimisiz? Qancha ekan tog'a? 6,5 milliondan. Bozor necha pul qilyapti? 11,5 ikkalasinimi? Bermadingiz? Yo'q. Bu 4 million 200 ga so'raldi. 4 million 200 dan oshsa ketadi, 11,5 dan oshsa ketadi, aka. Qayerdiki? Qovichindikimi? Qovichindiki ekan. G'anisher Sodiyev. Rahmat aka. Ana. Do'stlar, Qovichindiki ekan. Assalomu alaykum. Aka yaxshimisiz? Qancha ekan aka? Bu uchovi 12 million 300 qoldi. 12 million 300. 12 million 300 ga buchi? 7. So'radim aka bozor. So'rayapti 12 million, 7 million, 12 million, 3 million. Bermayapsiz. Oshsa ketadi. Savdosini bersin aka. Shumi? Qancha? Bu 10 deyaptilar. 10 millionmi aka? Zotga-da bu. Ha, zotlikka-da endi haqiqatda. Shuncha qimmatroq. Zotlikka 10 million. Bozor nechi pul qildi aka? Bermadingiz. Sakkizlarga ham bermaysizmi deyman aka? Kelishamiz. 7dan oshsa ketadi, xudo xohlasa mana. Zotlikka olaman deydiganlar bo'lsa. Mana shu gigant qo'chqorlar bor ekan o'zida. Sizdanmi aka bular? Sizdan. Bularchi? Nechi pul deyapsiz aka? 5,5 ga 65 so'rayapti. 5,5 65 So'rayapti. So'rayapti. Ikkalasini bir joyga ham so'rayaptimi aka? Ikkalasini bir joyga 11,5 so'rab bermaydi. Bermadingiz. Oshsa ketadi. Qayerda ketadi aka? Qoratepa. Qoratepanikimi? Qoratepaniki bu do'stlar. Ikkovi nechi so'radi? 11,5. 11,5. Endi shunday bilmasam 11,5 so'rabdi. Sizniki qanchada aka? Menikimi? Meniki 48,5 so'rayapti. So'rayapti bozor. Siz nechi pul deyapsiz? 5 dan so'rayapti. 5 dan. 5 ta, 5 tami? 6 ta. 6 ta ekan. Ha. Qayerdagi aka? G'uzordikimi? Mana ko'rsalar bo'ladi, G'uzordiki ekan. G'anisher Shodi ekan. Mana bu yerda katta-kattalar bor ekan. Yasasi keladi. Qancha ekan ular? 8 million deyapmiz aka. 8 uchalasi ham aka? Uchalasi 8 million, 24. 8 milliondan 24 millionga. Bozor so'rayaptimi aka? Bozor so'rayapti, hamma har xil aka. Nechi pul bo'ldi bermagansiz? Bermagani 18 ga ham bermadim. 18 ga bermadingiz? Yo'q. 6 dan kamlik qilgan. Shunday. Oshsa ketadi. Xudo xolasa. Qayerda ketadi? Eski shahar, Qarshi. Ha, Qarshining o'zinikimi? Qarshi shaharda. Nomer qo'ymaymizmi aka? Shart emas. Shart emas, ha? Rahmat aka. Sog' bo'ling. Qarshining o'ziniki do'stlar. Yo'q, yo'q, kam so'rayapsiz. Bundan assalomu alaykum. Akajonimiz. Qancha ekan aka? Zotlikka-da bu. 10 million do'stlar, mana zotlikka olaman degan obunachilar bo'lsa. Bozor nechi pul qildi aka? Bozor har xil, 6, 7,5 shunday. 6, 7, 7,5. 7,5 lardan oshsa ketadi. Shunday ko'ramiz. Qayerdagi aka? Qarshinikimi? Qarshiniki. Qarshini o'ziniki. Ha, ko'rsalar bo'ladi. Rahmat aka. Mana odam ko'p bozorda. Qancha ekan aka bular? 12 million. 6 danmi? 12 millionga mana 6 milliondan so'ralyapti. Bozor nechi pul so'radi? Bozor 12 million qilyapti. Bermadi 12 millionga. 12 millionga berilmagan. Bozor 10 million qilyapti. Qayerdagi aka? Koson. Kosonnikimi? Aka savdosini bersin. Assalomu alaykum. Qancha ekan aka bozor? 5 million deyapmiz. Bozor nechi pul dedi? Bozor 40 so'rayapti. Bermadingiz 42 ga buni. 42 so'ragan bozor do'stlar mana. Rahmat. Mana shu katta-katta gigantlari ham bor. Aka nechi pul ekan bu? 13 deyapmiz, kami bor. 13 million kami bor. Bozor nechi pul deyapti? Bozor hamma har xil so'rayapti, 9,5 so'rayapti. 9,5 ni qilib bermadingiz. Mana so'rayapti. Nechi pul qilyapsiz aka? 9,5. To'rt kelmadimi aka 9,5? Akamiz mana 9,5 ni qilyaptilar. Vodiydan keldingizmi aka? Gap yo'q. Assalomu alaykum. Qancha ekan bular? Nechi pul aka? 6 deyapmiz aka, kami bor aka. 6 million kami bor. Bor aka. Bozor nechi pul deyapti? Bozor so'ramadi. Hammasi qo'chqor aka. Hammasi to'rtalasi ham qo'chqor. Bozor hali so'ragani yo'q do'stlar. Qayerdagi? Qarshiniki? Yo'q, Dehqonobodniki. Dehqonobodnikimi? Savdosini bersin. Mana bu yoqda ham bor. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Qancha ekanda aka? 6,5 dan deb aralashib. 6,5 dan, hammasi qo'chqor. Mana 6,5 milliondan. Bozor nechi pul dedi? Hozir 5 million 600 dan qilyapti. Kattalar bilan aralashtirib hamma. Mayda Ha, katta. obshiga aytyapsiz to'g'rimi? Lekin ikki kattani 7 dan qilyapti, ikki kattani. Ha, ikkita oxirgi kattasi katta ekan ular. 7 dan qilyapti. Qayerdagi aka? G'uzordiki. G'uzordiki. Nomer qo'yib ketamizmi? O'z borishi aka. Borishimi? Ana ko'pmasan, keti yo'q. Borishi, aka savdosini bersin. Sizdanmi aka? Assalomu alaykum. Nechi pul ekan? Akadan? Nechi pul ekan? Hammasimi? Bir joyga kelsa. Dona bo'lsa qimmatroq. Ha? Aka mana qo'chqorni oling videoga mana. Lekin mana aka oldi. Bu yerda ham o'zini ham olaverdi. Nechi pul oldingiz aka? Dummalar ko'rsat. Ha. Dummalar. E, barakasini bersin aka. Gap yo'q. Assalomu alaykum. Tog'a yaxshimisiz? Qancha ekandi? 6 danmi? Bozor nechi pul deyapti? 5 dan? 5,5. Kamlik qiladi 5. Mana buni 6,5. Donaga 6,5, bir joyga 6. 5,5 kamlik qilayotgan lekin do'stlar. Haqiqatan savdo bo'lyapti yana. Nechi pul bo'lyapti aka? Nechi pul bo'lyapti? 5,5 so'rayaptilar. Siz nechi pul deyapsiz? 6,5, 5,5, 1 million farq bo'lyapti o'rtaga. Bersiz oldim 5,5. Buni oshig'iga bir mol. Rostdan-da, vodiyga olib ketaman 200 ming. Ikkita vodiydan kelishgan do'stlar. 5,5 dan hammasiga pul. Berasizmi? Ya kam deyorasiz, hech kim yo'q. Qo'yib ber hech kim, bering. Uni so'radingizki 5 million 600 dan ertalab so'radim, bilasizmi? Qaysi mashladimi? Bo'ldi 5 million 600 mingdan qilgan bo'lsa 5 million 600 mingdan berasizmi? E, sotildi, gap yo'q. Qo'zichalardan so'raganlar uchun mana qo'zichalardan ham ko'rsatamiz. Akajonim qanday, zo'rmi? Qancha ekandi bular? Ular 4,5 dan kam bor. 4,5 dan. Ha. Donagami? Donaga 3,5 dan kam bor. Donaga 3,5, optimga 4,5. Ha. Teskarisi emasmi? Teskarisi bular. Donaga 4,5, optimga 3,5 bo'lsa kerak, ha? Ana. Nima qimmat? Kelishtirib berasizlarmi? Kelishtirib beriladi. Necha oylik bular? 3 oylikdan boshlab 6 oylikgacha. 3 oydan boshlanadi, 6 oygacha ketgan. Mana. Qayerdiki? G'uzordikimi? Zo'r. G'uzordiki ekan do'stlar. Nomer qo'yib ketamizmi? Aytingchi. 94lik 94lik 851 851 91 88. 91 88. Mana qiziqqanlar bo'lsa telefon qilaverasizlar.